Bugun sizlar bilan crash test qilamiz. Ya'ni Coolguy 8 tasi bitta bo'lgan vannichkamizni kir mashinasi ishlaydi yo ishlamaydi. Shuni birga sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Komplektda nimalar bor? Vannachasi, yig'iladiganlik, bolani qo'yib cho'miltiradigan gorkasi bor. Bolani yuziga shampun yoki suv tushmasligi uchun shapkachalari ham bor. Bolani qo'yib cho'miltirishlik uchun yumshoq matraslari bor. O'zini maxsus chelechasi bor. Yig'iladigan kir mashinasi bor va kirlarni quritadigan moslamasi bor. Hozir shuni sizlar bilan birgalikda ishlatib ko'rsatib beraman. Kir mashinamizni tokka tiqib oldik. Buni 3 xil taymeri bo'ladi: 3 minut, 5 minut va 10 minut. Biz buni 10 minutlik rejimda yuvamiz. Bolani kiyimini olamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Kir kiyim dog'lari bor. Buni kir mashinaga solamiz va ketidan suv solamiz va yuvish uchun gel solamiz. Ayni damda kirimiz yuvish jarayonida ko'rishingiz mumkin. Kiyimimizni to'liq chayib bo'ldik. Endi buni qanaqa toza yuvganini sizlarga ko'rsatib beraman. Ko'rishingiz mumkin. Kiyimimiz top-toza bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin, kir mashinali vannamizni ushbu kir mashinasi kirni sifatli yuvib berdi. Ko'pchilik aytadi, kir mashinali vanna kirni sifatli yuvmaydi deb. Imенно shu Coolguy brend ostidagi vannani kir mashinasini olsanglar, kirlarni top-toza yuvib beradi. Yetkazib berish xizmatimiz bor va bu xizmatimiz mutlaqo bepul.